Rossiyada ishlayotgan, yashayotganlar diqqatiga. Bu yilgi qishga yaxshiroq tayyorgarlik ko'ring va issiqroq kiyimlaringizni hozirlab qo'ying. Sinoptiklarning bildirishicha, Rossiyada bu yilgi qish 250 yillikdagi eng sovug'i bo'lishi mumkin. Butun mamlakat bo'ylab qishda kuchli sovuq va qor yog'ishi kutilmoqda. Markaziy va Volgabo'y hududlarida havo harorati Selsiy bo'yicha -35 darajagacha pasayadi. Qor yog'ishi 400 mm gacha, shamol esa soniyasiga 22 metrgacha kuchayishi mumkin. Uralsda havo harorati -40 darajagacha pasayib, qor bo'ronlari va 350 mm gacha yog'ingarchilik bo'lishi kutilmoqda. Krasnoyarsk o'lkasi va Novosibirsk viloyatlarida qariyb 900 mm qor yog'ishi va harorat Selsiy bo'yicha -38 darajagacha tushishi mumkin. Shuningdek, uzoq sharqda ham harorat me'yordan past bo'lishi kutilmoqda. Primoriyada havo harorati ba'zi joylarda -35 darajagacha, Kamchatka va Magadanda esa -32 darajagacha pasayib, yog'ingarchilik 450 mm dan oshib, sekundiga 30 metrgacha shamol esadi. Ehtimoli yuqori ssenariyga ko'ra Rossiyada kelayotgan qish o'tgan yilgiga qaraganda sovuqroq bo'ladi. Ma'lumot uchun, Skandinaviyada allaqachon anomal sovuqlik to'lqiniga yaqin